Assalomu alaykum. Yaxshimisan, o'g'lim? Assalomu alaykum, Fredo aka. Sen yaxshimisan? Mana shu oyim beraver, ichida nimadirlar bor. Ko'rchi. Ay, nos yo'q ekan. Nima? Non yo'q ekan. Ha, non bor, olib kelganman. Kirmoshna bor ekan. Холодильник bo'sh bo'lsa kerak, a? Bo'sh. Bir блок pivo bor. Ha? Dadajon, siz sog'in. Pul kerak. Ha, pul kerak. Keling, dada. Ha, chiroyli ekan sanjidan. Dada, yuzingiz esimdan chiqib ketibdi. Ha, bu esladim. Shapkamni nima olding? U yechinib o'tiring, dada. E, dadasi, o'rtog'im dadasi. Ha, спальник si ham yaxshi ekan, a? Kim sumkasi bu? Maniki. Женский-yu. Yo, bu o'g'il bolalarniki mana, dada, qarang, hozir modada shunaqa. Buchi. Sanga necha marta aytdim, man to'pilimga tegmadim. Gigiyenaga rioya qilish kerak. Rahmat, man topolmayapman. Ha, Behruzniki, dada. Kasbim shu bilan zo'r ketadi. Mayli, yaxshi o'tiringlar, xo'pmi? Tufli rostdan sannikimidi? Ha? Kiychi. Qo'lga tushdi-ya.